Namangandagi 4000 yillik tarixga ega qadimiy cho'dak qishlog'i. Tabiat so'lim bu manzil iqtisodiy, investitsiyaviy loyihalarni amalga oshirish uchun ham juda qulay. Oxirgi yillarda cho'dakka bo'lgan e'tibor yanada ortdi. Qishloq manzarasi tubdan o'zgarmoqda. Bu yerda iqtisodiy loyihalardan tashqari ijtimoiy ahamiyatga ega tashabbuslar ham amaliyotga tatbiq etilmoqda. Gap shundaki, bu yerda 40 xonadondan iborat 3 ta ko'p qavatli uylar o'z egalariga topshirildi. Har kimga aziz tug'ilgan joyi, tog'lar bog'i, tuproq loyi. Cho'dakdagi bugungi o'zgarishlar insonlarni, cho'dakliklarni biroz shoshirib qo'ygani ham bor gapda. Kim o'ylabdi deysiz? Mana bu tog'lar yon bag'rida bu kabi ko'rkam uy-joylar qad rostlaydi deb. Bugun chin ma'noda bu manzildagi o'zgarishlar cho'dakliklarni ruhiyatiga, kayfiyatiga ko'chgan. Ozoda opani xonadonda yangilagan eng ko'p so'z bugun shu bo'ldi-da. Mehmon kutish bilan ovvora mezbonning yangi xonadoniga yo'qlovga kelgan qo'ni-qo'shnilar u qarindoshlar havasda. Kundan kunga chiroy ochib borayotgan cho'dakda yashashni o'zi ham saodatku deguvchilar ko'p bo'ldi bu manzilda. Sabab ular bugunidan qadr topib yashasin degan maqsad asosidagi xayrli loyihalar insonlar taqdirini, qarashlarini o'zgartira olmoqda. Prezidentimiz 2020 yil Namangan viloyatiga qilgan tashriflari chog'ida ayni manzilni kompleks rivojlantirish, iqtisodiy ijtimoiy loyihalarni amalga oshirish, xususan cho'dakni turistik manzilga aylantirish borasidagi muhim vazifalar bergandilar. Ayni tashabbuslar ijrosi sifatida cho'dakda 279,1 milliard so'mlik 257 ta loyiha ijrosiga kirishilgandi. Harakatlar esa bugun bo'y-bas ko'rsatyapti. Mana ulardan biri ko'p qavatli uylar. Qop rayonimizda shunday chekka bir qishloqda, tog'li hududida shunday chiroyli ko'p qavatli xonadonlar qurilganiga, bundan tashqari bu tog'li hududda juda katta korxonalar, ishlab chiqarishlar qurilyapti. Hamma sharoitga ega bo'lgan qishloqda tog'ning shunday yon bag'rida zamonaviy uylar qurildi. Mana nasib qilgan ekan, oldik Allohga shukr. Markazdan qolishmaydigan eng zo'r dam olish joyida ham shu cho'dakda qurilyapti. Buning uchun prezidentimizga avvalambor rahmatlar aytamiz. Prezidentimiz mana shu cho'dak qishlog'ini, dam olish maskanini yana ham rivojlantirish, insonlarga ham ish o'rinlar yaratish, ham odamlarni jalb qilish uchun cho'dak qishlog'iga juda katta yo'nalishlar tavsiya qilganlar. Eng asosiy yurtda inson qadr topyapti. 40 ta xonadondan iborat 3 ta ko'p qavatli uylarda asosan shu manzil aholisi yashaydi. Bu kabi uy-joylar kechagina ularni orzulardagina yashardi xolos. Bugun esa ular uchun vatan ichra kichik vatanga aylandi. Eng afzallik tomonlari bu xonadonlar aholiga imtiyozli ipoteka kreditlari hamda hukumatimiz tomonidan aholiga g'amxo'rlik sifatida ajratilayotgan subsidiya mablag'lari hisobiga erkin sotib olish huquqlari mavjud. Biz bu loyihalarni davom ettiramiz. 2023 yilda dasturlarimizda ham bu cho'dak qishlog'ida xuddi shu kabi zamonaviy uylar qurilishi rejalashtirilgan. Ko'p qavatli uy-joylarni ochilish tadbirida ham cho'dak yaqin 2 yilda yangi salohiyatga ega hududga aylanadi deyildi. Hozirga qadar esa 18 ta investitsion loyihalar ishga tushirildi. Eng muhimi 278 ta ish o'rni yaratildi. Hozirda zamonaviy bog'cha, mahalla guzarlari, savdo manzillari, ishlab chiqarish korxonalari cho'dakliklar uchun foydalanadi. Topshirildi. Ko'plab yangi turistik loyihalar esa qishloqning turizm maydonidagi yangi salohiyatini kashf etmoqda.